Assalomu alaykum, hurmatli Showtime kuzatuvchilari. Mana bugun ko'pgina muhokamalarga sabab bo'lgan Azizxon UFC bilan birga turibmiz. Kommentda ko'pchilik savol berishdi-da, o'sha kungi press konferensiyadan keyin. Nima uchun Putin dadam degan so'zni ko'p ishlatadi? O'zining dadasi yo'qmi deb savol berayotganlar bor. O'shanga bir ikki og'iz. Meni haqiqatda dadam Putin. O'zi bilmaydi, xabari yo'q, tashab ketgan qag'lariga dur. Haqiqatda meni otam Putin dadam xo'p o'zim dedilar. Kim nima desa deyursin, men ota deb o'sha insonni tan olaman. Boshqa ota yo'q.